Bugungi mavzumiz Afg'oniston va O'zbekiston o'rtasida munosabatlar yangi bosqichga ko'tarilgani. Ayraton shaharchasidagi do'stlik ko'prigi Afg'oniston va O'zbekiston orasidagi aloqalarning asosiy nuqtasi hisoblanadi. So'nggi 2 yilda O'zbekiston hukumati Afg'onistonda barqarorlik o'rnatish, qayta qurish va tijoratni rivojlantirish kabi ishlarga o'z hissasini qo'shishga urinmoqda. Ikki mamlakat o'rtasidagi tijorat mezoni 1 milliard dollarga o'sgan. O'nlab afg'on tijorlari ham O'zbekistonda vaziyatning yumshashi ortidan millionlab dollarlik sarmoyalarini u yerga yotqizmoqda. Bugunda kelib yuzlab odamlar dam olish uchun Hayraton va Termiz orasidagi ko'prik orqali O'zbekistonga o'tadi. Xo'p, bu aloqalar Afg'oniston shimoliga qanday ta'sir qoldirmoqda? Men yaqinda Ayraton sharchasiga safar qilib, ayrim tijorlar bilan suhbatlashdim. 2017-yildan beri ancha qulayliklar kelgan. Oldinlari esa bir hafta 3-4 kishi murojaat qilardi. Hozir esa faqat bir haftaning ichiga 50 kishigacha yetib kelganlar. Viza masalasi ancha qulayliklar O'zbekiston davlati olib kelgan Afg'oniston fuqarolariga. Ancha qulayliklar bor. Bir haftaning ichiga da'vatnomasi kelib, bir haftaning ichiga O'zbekistonga kiradilar. Borib dam olib keladigan yo turli maqsadlarga boradigan insonlarning soni oshganmi? Ancha oshgan. Masalan, 100 kishidan 70% esa sayyohlik bo'yicha ketadi. 30% esa faqat bog'chilik qilaman deb, moldorchilik qilaman, ziraat. Mana esa hozirda esa afg'onlarimiz banisam quryapti, ancha ishlarni yaxshi ishlanib boryapti bu yerda. Bular aytdilarki, tijorat ham ko'paygan, odamlar borbatta o'rga ish qilyaptilar. Siz o'zingiz qanaqa ishlar bilan shug'ullanasiz? Shuni menga aytsangiz birinchi o'rinda. Ancha ishlarni borib ko'rayotibmiz, ziraat ishlarini ko'rayotibmiz, nima gasnisa yo hotel dorlik ishlarini ko'rayotibmiz, yo o'rdan boshqa iyigilik zotlarni ketirmoq uchun o'sha ishlarni ko'rib oldik, ba'zi ishlarni qilib yotibmiz. Yana ham toza ishlarni ko'rayotibmiz. Nima uchun O'zbekistonda shu hozir juda ham katta qulaychilik bor. Va O'zbekistonda hukumati shu hozir har qanaqa bizni tarafimizdan bo'lgan mushkulotlarni biz aytsak, ko'p tez vaqtda hal qilib bizga shuni natijasini musbat bermoqda. Buning uchun aloqalarimiz ko'payib bormoqda. Mana siz o'g'ini aytdingizki, siz hatto Turkiyadan qanaqa tijoriy buyumlarni olib kelib, hatto O'zbekistonning ichiga ham ish ochgansiz. Shu jarayon qanchalik oson bo'ldi va qanchalik qiyin bo'ldi? Men o'zim bo'yicha ban boshqalar o'zim bo'yicha mani ishlarimga bir janjal kelgan yo'q, ammo boshqalardan eshitamiz, ammo shuni biz shu hozir ishonchimiz ko'p. Tez ko'p va tez vaqtda hukumat shu problemlarni bir-bir ko'tarib boryapti, ya'ni hal qilib boryapti. Bizga eng shu katta aloqani biz ko'rsatamiz O'zbekistonga ish uchun. Eng katta nimasi shuki, davlat ko'p jiddiy hamkor. Bu davlat O'zbekiston. Mana endi siz hatto Turkiyadan ham borib buyum keltirib O'zbekistonga sotyapsiz. Ana endi shuni Afg'onistonga keltirib, masalan, sotishga qanaqa tashvishlar borki, masalan, sizlar O'zbekistonda borib, u yerda ish qilishni afzal ko'rasizlar? Bu Afg'onistonda amniyati bo'yicha tashvish bor, buni sizdan bilasiz. Hozir bizning yuklarimiz keladi, to o'zimizga kelguncha bizdan emaski, yo'lda. To nimamizga kelguncha, gudomimizga kelguncha, afg'onlar gudom deydi, gudomiga kelguncha biz o'zimizdan emas. Ammo O'zbekistonga bizni bunday bir mushkulotimiz yo'q, bunday bir tashvish yo'q, bunday bir nima yo'q, ya'ni qiyinchilik yo'q. Uning uchun o'rga mana shu yaxshiliklar amniyat. Birinchi bilasizki, dunyoda eng muhim narsa zot amniyat. Amniyat bo'lsa hamma zot bo'ladi. Uning uchun bizlarga bu uncha qiyinchilik berak ko'p o'rga yo'q. Yana nima ish qilinishi kerak? Masalan, ko'proq afg'on tijorlarini o'zlariga jalb qilish uchun qanaqa suhulatlarni keltirishi kerak deysiz? Bu yerda bitta problem bor. Hozir O'zbekiston davlati biz shularni agarchi peshniyod ham qildik O'toqoy tijorat Mazor Sharifdan, lekin bularni bir ko'pini hal qildi. Bizni masalan, real taxi vagon. Masalan, Dimrijga keladi vagonlar. Vagonlar xatti orqasida qoladi, biz Dimrij beramiz. Mana shu hozir eng bir problem shu. Biz atomini ham peshnod qildik, muntazirmiz ki, shular ham hal bo'lsa. Masalan, bizni yuklarimiz keladi. Boyat gumrukka kirgandan so'ng 3 kundan so'ng biz boyat taksi vagon bersak. Ammo xatti orqasida ham qolsa, bizdan taksi oladi. Mana shu taksilarni biz xohish qilamizki, shular masalan, biz gumrukka kirmay Saraktustiga biz taksi bera olmaymiz ki Saraktustiga. Rel Saraktustiga taqif qiladi, ammo biz u taksi bera olmaymiz. U bizga jabr degan bo'lsak bo'ladi. Buning uchun buni bu qiyinchiliklarni o'tadan ko'tarsa deb o'ylaymiz, inshaalloh buni ham mumkinki hal bo'lsa eng yaqin zamonda. Mana siz o'zingiz endi O'zbekistonda ham yashagansiz, mana Afg'onistondan kelib qaytishingiz bor. Sizga endi ham tijorat sohasi bilan shug'ullanasiz, endi chet el davlatlarida ham yashaysiz. Sizga kelgan suhulat nimasi so'nggi vaqtlarda? Oxirgi 2 yilga O'zbekiston davlati juda ko'p suhulatlar keltirgan. Xalqaro tijorat,
Xo'sh, sayohat ularga ko'p qulayliklar keltirgan. O'zbekiston hukumati g'arbdagi davlatlarni pasportiga ega bo'lgan kishilarga vizani olib tashlagan. Mana shu qanaqa osonliklarni keltirgan. Ko'plar hattoki masalan O'zbekistonga kelib, keyin shu Afg'oniston shimoliga o'tadilar. Shuni aytib bersangiz, masalan, oldin bilan muqoyisa qilsangiz. Bu juda ko'p yaxshi qulay nima edi? O'zbekiston davlati necha bir mamlakatlarga vizani olib tashlagan. Hech qanday problem yo'q, keldik, qo'ndik, borib yashadik, yana chiqdik. Kelsak, bir oyga bebalol yashashimiz mumkin. Ya'ni bu sabab bo'lganmi ko'proq masalan g'arbda yashayotgan odamlar to'g'ridan-to'g'ri masalan Afg'oniston shimoliga yetish uchun bu yo'ldan ham kelsalar, buni yaxshiligi nimada? Yaxshiligi amniyat bo'yicha yaxshi, qulay, arzonlik. Yana sayyohlik masalasiga keldik. U sohadan ham yana odamlar ko'p kelyapti, lekin ularni ko'proq aytadigan gapi buki, yana ham silliqlar bo'lish uchun ko'proq uchoqlar kelishi kerak deb aytilyapti. Masalan, ko'proq suhulatlar bo'lishi kerak. Bu sohadan siz ham odamlarni uchratganmisiz? Bizning o'zimizning mutaxassislarimiz bor. Shu nuqtani sizga aytib o'tsamki, O'zbekiston davlati ancha qulayliklar olib kelib bo'lgan. Masalan, Germaniyaga yashirilgan Afg'onistonlik fuqarolarimiz hozirda esa bedun viza Toshkentga kelib qo'nyapti. Toshkentdan Afg'onistondagi bo'lgan qarindoshlarini esa chaqirib, da'vatnoma bilan, qonuniy yo'llar bilan bular Afg'onistondan borib, Toshkentda bemalol ko'rishib, masalan, Germaniyaga bo'lgan afg'onlarimiz Afg'onistonga kela olmasdi-da. Ana endi esa Afg'onistondan ham qarindoshlari, masalan, akasi yoki ukasi, onasi, otasi bo'lsa, kim bo'lsa ham hozir Toshkentda borib, Toshkentda 15 kun bir oy bir-birini ko'rishib, didordan to'yib, yana esa qaytib Germaniya pasporti bor afg'onlarimiz past afg'on Germaniya ketyapti-da, Afg'onistonda bo'lgan qarindoshlari qaytib Afg'onistonga kelib xursand minnatdorchilikni bildirayapti o'zidan.